Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Kişi birodarining dinida bo'ladi degan ma'noda hadis bormi? Bu hadisga asoslanib takfir qilish joizmi debdilar. Bu to'g'risida hadis bor, muxtalafi hadis. Ya'ni isnod ixtiloflik. Sahih isnodlar ham bor degan gaplar bor. Va mavzu isnodlar bilan ham kelgan bu hadis. Lekin hadisga shavohid, ya'ni qo'shimcha shu hadis ma'nosida dalillar bor. Shuning uchun bu ma'no mashhur ulamolar o'rtasida. Al mar'u ala dini khalili. Falyanzur ahadukum man yukhalilu. Kishi khalilining dinida bo'ladi. Ya'ni yaqin do'stining dinida bo'ladi. Shuning uchun birlaring kim bilan yaqin do'st tutishayotganligini ko'rib olsin deganlar. Hadisning ma'nosi tushunarli. O'zimizda aytgandek, ya'ni yomonga yaqinlashsang qorasi yuqadi deydi. O'sha ma'no. Asli shuning uchun ham hijrat farz qilingan. Chunki inson kufr yurtida yashasa, xohlasin, xohlamasin, o'shana qilar bilan oshna bo'ladi. Lekin mana bu takfir chiqarish bu masala bilan. Insonlar shunaqa Qur'on sunnatdan istidlol olayotganda bu nafs deyiladi, ya'ni aynan sizni masalangizga kelganmi? Yoki ishora deyiladi, ishoratun nafs. O'sha ishoradan dalil olyapsizmi? Shunga qarashingiz kerak. Ya'ni to'g'ri sizni masalangizga dalil kelgan bo'lsa, aynan takfir uchun kelgan bo'lsa, shu dalil masalan. O'shani nima deyiladi? Nafs, ibaratun nafs deyiladi. Ya'ni bu aynan sizni masalangizga dalildan iborat narsa degani. Bu muttafaq alayh narsa, bu mantiq emas masalan. Usul fiqh ilmida qadimda ulamolar o'rtasida ma'ruf narsa bu qoida. Agar yo'q, aynan hozir mana hadis ko'rib turibsizki, takfir uchun kelmagan bu hadis. Shunchaki yomon oshnadan ogohlantirish uchun kelgan. Buni ibaratun nas nima deyiladi? Yomon oshnadan qaytarish uchun kelgan. Ammo bu kishi olayotgan narsasi esa hozir dalil ishoratun nas deyiladi. Ya'ni shu dalildan ishora olmoqchi. Haqiqatda ishoratun nas amal qilinadi. Agar unga ibaratun nas teskari kelmasa boshqa joydan. Ibaratun nas unga teskari kelmasa. Chunki hozir bu hadisni umumiyligicha olsangiz, bir inson bilan bir inson do'st tutundimi, kofir bo'lsa agar do'sti shu kofir bo'lib qolaveradi degani chiqadimi? Shunaqa degan gap chiqib qolish kerak, lekin shariatda unaqa emas. Ya'ni kofir bilan do'st tutunishlik do'stki, shunchaki mana bu oldi berdi oshna masalalari. Joiz bu narsa. Bunda hech qanday shubha yo'q. Shuning uchun o'z-o'zidan biz hadisni umumiyligicha ololmaskanmiz mana. Ya'ni uni ibaratun nas deya olmaymiz. Unga boshqa dalillar teskari kelib chiqadi. Bir hadismi, oyatmi, 2-3 tomonga ehtimollik bo'lib qoldimi? Muhtamal hadis deyiladi yoki muhtamal oyat deyiladi. Nasun sarih deyilmaydi ya'ni. Bunaqa holatda muhtamal bo'lgandan keyin bu mutashabih deyiladi. Mutashabihdan dalil olishga shoshilmaslik kerak. Xususan yana muhkam masalalarga. Muhkam dalillar turganda tashab mutashabihdan dalil olishga shoshilmaslik kerak. Balki mutashabih tu muhkamga qaytariladi. Shunda muammo yechiladi. Mana bu dalil qisqasi takfir chiqarish uchun kelgan dalil emas. Insonlarda yaxshi do'st tutish, yomon do'stdan ogohlantirish haqida kelgan. Kelgan hadisdagi hozir ma'no. Al-maru ala dini khalili fayanduru ahadukum man yukhalilu. Kishi birodarini dinidadir degandagi masala. Bu hozir takfir chiqarayotgan darajadagi dinnigina nazarda tutmagan. Ya'ni din har xil taqsimlarga bo'linadi. Masalan, bir musulmon bor, posiq. Masalan, nashavand musulmon. Musulmonlik hamma narsasi joyida, nashavand. Tabiiyki, o'z-o'zidan nashavand musulmon kim bilan oshna bo'ladi? O'ziga o'xshagan bitta nashavand bilan oshna bo'ladi. U ham musulmon. Mana shunaqalarga ham al-maru ala dini khalili deyiladi. Al-arvah junudun mujannada deganda ham shu ma'noni nazarda tutilgan ruhlar to'da-to'da jamoat, ya'ni o'ziga o'xshaganiga qo'nadi bor.
Bir insan mesela fahişke moyil. O'zidan shuna qo'shnilar tog'lar o'ziga o'xshagan. Fahishga moyil. Mana bu kishi dinini, birodarini dinida deganda mana shu ma'nolar ham kiradi. Ya'ni faqat ya'ni takfir ma'nosi emas. Va yana bir inson o'g'ri bo'lsa, o'ziga o'xshagan o'g'rilarga oshna bo'ladi. Bu ham o'sha dinini, inson o'sha bir dinida degani. Ya'ni din degani qisqasi bu umumiy din bu. Faqatgina musulmon yoki kofir dini degani emas. Hadisda ya'ni faqatgina demak musulmon bilan kofirga ajratish uchun kelgan degani emas hadis. Hamma dindagi insonlar tabaqasini ajratish uchun kelgan. Kim do'sting kim bo'ladigan bo'lsa, sen ham o'shanga o'xshab qolasan. Shunda ogoh bo'lgan degan gap uchun kelgan. Haqiqatda do'st kofir bo'layotgan bo'lsa, inson kofir bo'lib qoladi ham bu. Inkor qilinmaydi. Masalan, oyatda kelgan bu. Do'sti kofir bo'lsa insonni haqiqiy kofir, u kofir bo'lib qoladi bu ham. Oyatda kelgan. Ya ma ya'dul zolim ala yadayhi yaqulu ya laytani taqattu ma'a rasuli sabila. Ya waylata lam attakhidh fulanan khalila. Ya laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ani zikri ba'da idjani. U kunda zolimlar qo'lini tishlab qanida payg'ambar yo'lini tutganim deydi deydi. Ya'ni payg'ambar bilan do'st bo'lganim dedi. Xolimga voy bo'lsin, qanida shu palonchani do'st tutmaganim dedi dedi. Chunki u meni menga zikr kelgandan keyin adashtirdi dedi. Ha, demak mana do'st insonni kofir qilishligi oyatda bor bu narsa, inkor qilinmaydi. Faqat takfir olish hadisda hozir bizning muammomiz shunda. Ya'ni kim shunaqa do'st tutgan bo'lsa kofir bo'libdi deyish. Bu narsa hech kim shoshilmaydi. Keyin mana bu yerda savolda aytilgan narsa o'zi muxtalafi kofir bo'lsa-chi hali u do'sti. Muxtalafi kofir. Ya'ni men bir inson masalan birodarim debman. O'zimcha ya'ni uni kofir emas debman. Boshqa inson kelyapti, uni kofir deyapti. Shuning uchun endi men seni sen kofir deb o'zingga birodar deding deb sen kofir desa, aslida shu sizlar o'sha men aytganda uzun sizlar haqida shunda eshitsalar shu masalaga yana kirilgan silsila emas deydi. Asli o'sha silsila. Farqi yo'q uni. Ham silsila emas ham deylik. Lekin muxtalafi bo'lgandan keyin. Muxtalafi kofir bo'lgandan keyin. Bu narsada siz qanday qilib muhtamal narsa ustiga mutayaqqan hukm qurasiz? Bu narsa mumkin emas. Ya'ni shubha ustiga yaqiniy hukm qurasiz. Shubha ustiga, ya'ni shubhalik siz kofir deyapsiz, men kofir demayapman. Shunaqangi bitta kofirdi. Muhtamal kofir ustiga mutayaqqan kofirni qo'yapsiz, ya'ni sen aniq kofir bo'lding. U sizning nazarda muttafaq bo'lishi mumkin. Lekin meni nazarimda muhtamal bo'lgandan keyin hech bo'lmasa menga uzr berish kerak. Unga biz uzr bermang, muammosi yo'q uning hech qanaqa, to'g'ri. Lekin meni ya'ni muhtamal bo'lib turganligi uchun kofir demayotganingizga uzr berishingiz kerak. Va agar endi men o'sha insonni qarangki, kofir demayotgan bo'lsam, siz kofir deyotgan bo'lsangiz, tabiiyki o'sha insonda nimadir bir qiliq bor degani. Xo'p, men kofir demayapman, siz kofir deyapsiz, lekin nimadir qiliq bor haqiqatan ham shu insonda bir yomonlik bor degani. Buni tan olinadi. Chunki yo'q joydan o'zibdan zonga takfir berilmaydi, nimadir bir yomonligi bo'ladi uni go'yoki. Shuning uchun unga takfir berayotgan bo'ladi. Kimdir esa yo'q, bu yomonligi uni takfir darajasida emas deb unga takfir bermayotgan bo'ladi. Endi shuning uchun ham men ham mana shu o'z o'rnida o'sha odamni oppoq birodarim demayman-da, shuning uchun ham ya'ni. Muammo shunda. Hech aybsizdek bir tutmayman o'shani ya'ni. Ha, xato qildi, gunohkor, osiy, posiq, zolim mana. Kichik kufr yoki kerak bo'lsa mana, kichik shirk yoki boshqa. Lekin murtad degan narsa yoki uni kofir demagan uchun men kofir bo'lishim, u narsada ijtihodga o'rin bor. Unda ijtihodga o'rin bor. Shuning uchun mana bu masalada to'xtaladim. Ikki tomonga ham tegishli joyi bor. Posiq bo'lsa posiq deb tan olish kerak bu odam ham o'sha oshnasini. Va meni bir birodarim deganda shuni ogohlantirib aytib qo'yish kerak. Mana shu xislatlari faqat xato to'g'ri nasihat qilinish kerak yoki ogohlantirish kerak, qaytarish kerak. Va bu inson esa endi mana shu tan olib xatosini bu birodarini iqror bo'lib faqat kufr darajasida emas deyotganligi uchun bunga ham bir uzrini berish kerak. Modomiki bu muxtalafi bo'lgan kofir haqiqatda muxtalafi kofir bo'lsa-da, men aytmayman. Ha, u
muhtalafi desangiz, hozir mana kelib nasroniy deb muhtalafi kofir deydiganlar bor. Yoki yahudiy deb muhtalafi mushrik deb muhtalafi deydiganlar bor. Unda hech qanday uzr yo'q. Faqat hozir bu yerda masala haqiqatda Qur'on sunnatga muvofiq dalil sarih bo'lmagan yoki mujtahid ulamolar o'tmishdagi mana shu masaladagi yoki hozirgi zamondagilarda dalilga ko'ra muhtalafi bo'lmagan bo'lgan kofir haqida gapirilyapti, ya'ni Alloh a'lam.